Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Belavus Jaloliddinov Rossiyaga qaytishi mumkin. Rostovning sobiq bosh direktori Yuriy Belavusning fikricha, yarim himoyachi Jasur Jaloliddinov Rossiya chempionatiga qaytishi mumkin. Agar u mashg'ulotlar jarayoniga, rejimga bo'lgan munosabatini qayta ko'rib chiqsa va uni buzmasa, Rossiyaga qaytishi mumkin. Men buni juda xohlardim. Jasur juda iqtidorli futbolchi, lekin uning xatti-harakati va futbolga munosabati uni orqaga tortadi. Agar hozir hamma narsa o'zgarsa, joy bo'ladi. Umid qilamanki, u xulosa chiqardi. Biz unga bir vaqtning o'zida juda yaxshi imkoniyatlar bergan edik. Lekin u ulardan foydalana olmadi degan Belavus. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigmentli mahsulotlar. Oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi, bularda bir kursli ichinasi 3 ta tabletka bittamasi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Italiya nima uchun jahon chempionati 2030 mezbonligi uchun kurashdan voz kechganligi ma'lum bo'ldi. Italiya futbol federatsiyasi prezidenti Gabriele Gravina nima uchun Italiya, Saudiya Arabistoni va Misr bilan birga jahon chempionati 2030 mezbonligi uchun ariza bermaganini aytdi. Italiyaning Misr va Saudiya Arabistoni bilan qo'shma arizasi muvaffaqiyatli bo'lishini bilsak-da, bu taklifni rad etdik. Biz buni Regini bilan bog'liq xalqaro muammolar va ba'zi qadriyatlar sabab qildik. Har doim ham xuddi hech narsa bo'lmagandek yurib bo'lmaydi, dedi Gravina. Ma'lumot uchun, Giulio Regini italiyalik sotsiolog. U Misrda tadqiqotlar o'tkazgan. 2016-yilda yo'qolgan va keyinchalik uning jonsiz tanasi qotillik alomatlari bilan topilgan. Guti Mourinho Realga mos murabbiy emas. Guti Zinedine Zidane Realga murabbiy bo'lishini xohlaydi, ammo Jose Mourinho'ning qaytishini xohlamaydi. Qirollik klubi bosh murabbiy Carlo Ancelotti'ning shartnomasi mavsum oxirigacha amal qiladi. Uning Braziliya terma jamoasini boshqarishi mumkinligi xabar qilingandi. Men Zidane'ni yana Real Madridda ko'rishni xohlayman. Mourinho davrida o'yinlarni ko'rib zerikardim, bu haqiqat. Bu murabbiy Realga mos emas. Nega Zidane 3-chi marta kelmasligi kerak? Bu klubda uzoq vaqt ishlashga qodir murabbiylar bor. Chunki ular mukammaldir, deydi Madridning sobiq yarim himoyachisi. Ashurmatov Fayzulayev Rossiyada ko'p qolib ketmasa kerak, u Yevropaga ketishni istaydi. Rossiyaning Rubin klubi himoyachisi Rustam Ashurmatov CSKA hujumchisi Abbosbek Fayzulayev haqida o'z fikrini bildirib o'tdi. Fayzulayev CSKA'da shunday tarzda o'ynab ketishini kutganmadim. Yo'q. U darhol asosiy tarkibda o'ynab ketadi deb o'ylamagandim. Albatta, men uni yaxshi bilardim, u juda iqtidorli o'yinchi. Ammo uning keskin starti men uchun kutilmagan voqea bo'ldi. Hattoki O'zbekistonda ham uning tezda bu darajaga chiqib olganda hamma hayratda. RPLning boshqa klublari ham o'zbekistonlik o'yinchilarni diqqat bilan kuzatishadimi? Eldor Shomurodov Rostovda o'z mahoratini namoyish etgandan keyin Rossiyaning barcha klublari skautlari anchadan beri futbolchilarimizni kuzatib boryapti. Rubin bir yil avval 19 yoshli Umarali Rahmonaliyev bilan shartnoma imzoladi. Ammo Abbosdan keyin Rossiyaning yana ko'plab skautlari O'zbekiston bo'ylab futbolchilarni qidirishadi. Abbos Yevropada o'zini ko'rsata oladimi? Ha, bunga shubha qilmayman, ammo u Yevropaga yo'l olish uchun biroz erta. Rossiyada kamida bir yil o'ynashi kerak. Hozirda eng muhimi shoshilmaslik. Hammasini yig'ishtirib Yevropaga ketsa, unga qiyin bo'ladi. Hali o'sishi kerak bo'lgan jihatlar bor. Keyin esa Abbos Yevropada yaxshi faoliyatni yo'lga qo'ya oladi. U Rossiyada ko'p qolib ketmasa kerak. U Yevropada o'ynashni istaydi. U endi 20 yoshga to'lgan. Ammo u Rossiyada o'z darajasini yaxshi saviyaga ko'tarishi mumkin, dedi Ashurmatov. UEFA Myuni Yevrokubiklarning keyingi yilgi mavsumiga qo'ymasligi mumkin. Manchester United aksiyalarining bir qismi Britaniyalik tadbirkor Jim Redcliffe'ga sotiladigan bo'lsa, klub Yevrokubiklarning keyingi mavsumiga qo'yilmasligi mumkin. Gap shundaki, unga tegishli bo'lgan Enios kompaniyasi Fransiyaning Nitsa klubiga egalik qiladi. UEFA esa bir shaxs yoki kompaniyaga tegishli ikki yoki undan ortiq jamoalarning bir musobaqada ishtirok etishini taqiqlaydi. Agar Myu va Nitsa klublari Chempionlar Ligasi guruh bosqichiga to'g'ridan-to'g'ri ishtirok etish huquqiga ega bo'lsa, ulardan biriga taqiq qo'yiladi. Endi Mbappe boshqalardan ajralib turadi.
Fransiya professional futbol ligasi liga birda to'purarlarning avtoritetini biroz oshirish yo'lini topdi. Endi to'purarlar poygasining amaldagi yetakchisi yangi tur o'yiniga formasiga maxsus S1 belgisi bilan kiradi. Mbappe 13 ta gol bilan liga bir to'purarlari poygasida peshqadamlik qilmoqda va eng yaqin raqibidan 6 ta gol oldinda ketmoqda. PSG forvardi mavsum oxirigacha S1 belgili futbolkani kiyib yurishi mumkin. İkinci bo'limda arabcha futbol ko'rsatdik. Eron termasi ishqibozlari O'zbekiston bilan o'yin haqida nimalar demoqda? Jahon chempionati saralash doirasida o'tgan O'zbekiston-Eron bahsi keng muhokamalarga sabab bo'lgandan xabaringiz bor. Fors matbuotida ham ishqibozlar aynan shu o'yin haqida 3 kundan beri bong urishda davom etmoqda. Biz esa Eron terma jamoasi ishqibozlarining ijtimoiy tarmoqlardagi fikrlari bilan qiziqdik. Xo'sh, ular Toshkentda o'tgan o'yin haqida qanday fikrda? Amir: mana shu jamoa bilan murabbiy Osiyo Kubogida g'alaba qozonmoqchimi? Yaponiya ularni kutib turibdi. O'zbekiston uchun Eron bilan durang g'alabaga teng. Ular o'yinda bunga haqli ekanligini ko'rsatib qo'yishdi. Munosib o'yin va haqli ravishda qo'lga kiritilgan bir ochko bilan tabriklayman. Eron terma jamoasini biroz tartibga keltirish lozim. Futbolchilar shunchaki Eron termasida o'ynayotganini evaziga g'alaba qozona olmaydi. G'alaba uchun maydonda harakat qilish kerak. Muhammad Efayir: hammasi joyida, Eron terma jamoasi agar chin yurakdan o'ynasa, dunyoning istalgan terma jamoasini yengishga qodir. Ahmad Rizo Zari: rahmat yigitlar, ikkinchi taymda juda shijoat bilan harakat qildinglar. Ashkan Andishi: uchinchi golni o'tkazib yubormaganimiz uchun yaratganga shukur, barchasi kundek ravshan. O'zbekiston birinchi golni urgandan so'ng futbolchilari hayotga yangi kelgandek bo'ldi. Aynan o'sha ishtiyoq evaziga yakunda biz g'alabadan mahrum bo'ldik. Ashraf Akfa: terma jamoamiz qarshi hujumga o'ta olmayotganini ko'rib rosa kuldim. Nahot bu ishni qilish shu qadar mushkul edi.